Odil Yoqubov, Ulug'bek xazinasi. Xonaga birov kirdimi, yo eshigi g'ichirladimi? Mirza Ulug'bek ko'zini ochdi. Ostonada paydo bo'lgan Yasovul orqaga chekinib, tanish semiz Bakovulga yo'l berdi. Bakovulning qo'lidagi og'ir barkashda qip-qizil pishgan ikkita patir, bir tovoq osh va bir choynak choy bor edi. Bakovul bosh egib ta'zim qildi-da, barkashni xontaxtaga qo'ydi. Shoshilmay sovib qolgan kaboblarni yig'ib oldi. So'ng indamay orqasiga tisarlarkan, patirga imo qilib, ko'zini qisdi. Mirza Ulug'bek uning imosiga tushunolmay, bir patirga, bir bakovulga qaradi. Lekin bakovul indamadi. Ayg'oqchi bor degan ma'noda eshikka imladi-da, yana patirga ishora qilib chiqib ketdi. Bu qari bakovul nima demoqchi? Niyati pokmi? Yo uni bir baloga mubtalo qilmoqchimi? Boshi ger-ger aylangan Mirza Ulug'bek patirga qaradi. Yaxshi pishgan issiq patirning totli hidi dimog'iga gup etib urib, og'zining suvini qochirdi. Mirza Ulug'bek patirni olib ushatdi. Ushatdi-yu, hayron bo'lib qoldi. Patirning orasidan naycha qilib o'ralgan bir qog'oz chiqdi. Mirza Ulug'bek yuragi shig' etib qog'ozni ochdi. Imzo chekilmagan. Noma'lum kimsa unga Haq taoladan inoyat tilab, Dorus saltanada bo'layotgan hodisalardan voqif qilgan va bir maslahatni o'rtaga tashlagan edi. Uning yozishicha, shahzodai valiahd Dorus saltanani zabt etib, Ko'ksaroyga kirishi bilan qiyomat qoyim boshlangan. Kecha masjidi jomida xutba o'qilib, Mirzo Ulug'bek Mavaraunnahr g'animi deb atalgan va toju taxtdan judo qilingan. Xutbada Mavaraunnahr sultoni deb shahzodaning ismi zikr qilingan va uning nomida pul zarb etilmoqqa fatvo berilgan. Shahzoda bu kunlarda ko'p zoti shariflarni, Mirzo Ulug'bekning ko'p navkarlari va sarkardalarini hibsga olgan. Qarshilik qilganlar esa qatl etilgan. Shahzoda uni, Mirzo Ulug'bekni Makka-yu Mukarramaga hajga yubormoqqa jazm qilgan. Lekin xutbada Sayyid Abbos degan bir kimsa xonga yukunib, a'lo hazratlaridan xun dovlagan. Zero Ulug'bek hazratlari uning padari buzrukvorini begunoh qatl qildirgan emish. Bu diyonatsiz kimsaning soxta dovini Qoziyul Quzzot hoja miskin janoblardan boshqa bir kimsa, hatto shahzodaning o'zi ham rad qilmagan. Alqissa, uning hayoti qil ustida turibdi. Shu bois noma'lum kimsa unga qochmoqni maslahat qilgan. Basharti on hazratlari bu maslahatni maqbul topsa, Bakovulga ishora qilmog'i lozim. Bakovul posbonni dori bilan uxlatib, Mirzo Ulug'bekni Ko'ksaroy tagidagi lahmdan olib chiqadi. Mirzo Ulug'bek maktubni o'qib tugatmasidanoq o'rnidan turib ketdi. Uning ko'ngliga kelgan birinchi fikr tuzoq bo'ldi. Ha, shahzoda unga tuzoq qo'ymoqda. Qochmoqqa azm qilsa, Bakovulga ishora qilar ermish. Bakovul posbonga dori berib, uni Ko'ksaroy ostidagi lahmdan olib chiqar ermish. Vo ajabo, bu lahmni shahzoda bilmas ekanmi? Unga o'z posbonlarini qo'ymagan ekanmi? Ha, bu tuzoq. Shahzoda. Yo'q, amirlar qo'ygan azozil tuzog'i. Mirzo Ulug'bek hayajon ichida xonani bir aylanib chiqdi. Banogoh ko'zi ushatilgan patirga tushib, ko'nglidan yana o'sha fikr o'tdi. Og'u. Ha, bu ovqat, non, chinni ko'zichadagi boda hammasi zaharlangan. Hammasiga og'u solingan. Niyatlari uni zaharlab o'ldirmoq. Dedi Mirzo Ulug'bek. Dedi-yu, xayoliga yana bir fikr kelib, ma'yus jilmaydi. Alhol, unga baribir emasmi? Kindik qoni to'kilgan suyukli yurtidan judo bo'lib, yot ellarda, olis, musofir yurtida darbadar kezganidan, yoxud boshini Sayyid Abbos qilichi kesganidan og'u ichib o'lgani maqbul emasmi? Mirzo Ulug'bek bir piyola bodani to'ldirib, ko'tarib yubordi-da, bir burda non chaynab, xonani sekin aylana boshladi.
Mayli, og'u bo'lsa bo'lsin. Agarchi nobakor farzandi og'u berib uni o'ldirmoqqa qasd qilgan bo'lsa, niyatiga yetsin. Va lekin bu sirli nomani yo'llagan, uni qochirmoqqa jazm qilgan kim ekan? Suyukli shogirdi Ala Qushchimi? Yo Mavlono Muhiddinmi? Yo'q, bu xatarli tadbir ilm ahli qo'lidan kelmas. Bu xatarli ishga jazm qilsa, bobo Husaynday navkarlari jazm qiladi. Va lekin yo'q, u qochmaydi. Qochganda qayga boradi? 40 yil hokimlik qilgan Movarounnahrdan qochib gadolik qiladimi? Unga hech narsa kerak emas. Na toj, na taxt. Barini shahzodaga topshiradi. Olsin. Davr-davron sursin. Faqat uni tinch qo'ysa bas. Mirzo Ulug'bek qalbini chulg'ab olgan alamli duddan bo'g'ilib, xonaning o'rtasida to'xtadi. U endigina xonaga qorong'i tushganini, shiftdagi tuynikchadan quyilib turgan bir hovuchgina nur so'nib, kaftdekkina osmonda milt-milt yulduzlar yonganini ko'rdi. Yulduzlar. Mirzo Ulug'bek ko'ngli bir xil bo'lib osmonga tikildi. Yo tavba. U yulduzlarni yaxshi tanimadi. Qorong'i tuynikda milt-milt etgan qaysi sitora? Dubba Akbarmi yoki boshqa yulduzmi? Osmondagi har bir yulduzni nom-manom biladigan munajjim unga ne bo'ldi? Ko'zining nuri so'nib qoldimi yoki zehni xiralashdimi? Mirzo Ulug'bek xayoli chuvalib ketayotganini sezib, joyiga borib yonboshladi. Yonboshlashi bilan eshik ochilib, boshlarida dubulg'a, qo'llarida yalang'och qilich ikki sipoh kirib keldi. Ikkovi ham ot yuzli, o'ng quloqlariga isirg'a taqqan balxiy sipohlardan edi. Sipohlardan keyin surmarang salla o'ragan zanjiday qop-qora notanish yasovul kirib ta'zim qildi va jimgina eshikka imladi. Mirzo Ulug'bek zanji sifat yasovulning betakalluf harakati uyg'otgan g'azabni ichiga yutib, egniga suvsar po'stinni tashladi. Hovli zimiston. Kungurador devor bilan o'ralgan ko'k saroy, maqbaralarga o'xshash tepasi gumbaz, muazzam binolar, soqchilar turgan burjlar va yuksak minoralar, hatto janub tomondagi haram koshonalari, hammasi jimjit va qorong'i edi. Faqat eng chekkadagi koshona darichasida ojizgina bir shula miltirab turardi. Mirzo Ulug'bekning esiga ko'zlari butaning ko'zlariday mo'ltirab turadigan bibi yulduz tushib, yuragi cho'x tekkanday jaz etdi. Buta ko'zli mayus kanizak Mavlono Muhiddinning darsxonasida ta'lim olgan muslimalardan edi. U haramda ham o'z xonasidan chiqmay mutolaa qilar, uzun qish kechalari Mirzo Ulug'bekning risolalarini oqqa ko'chirar, bo'sh vaqt topsa she'rlar yozardi. Tirik jon qahraton sovuqda issiqqa, olovga intilganday Mirzo Ulug'bek ham yuragi g'am anduhga to'lib, hech qayoqqa sig'may qolganida mayus ko'zli shu ma'sumaga intilar, uning muloyim tabassumini ko'rib, uyatdan yuzlari lov-lov yonib o'qigan she'rlarini tinglab, ko'ngli xiyol taskin topar, ovunar edi. Ko'zlari mayus, qalbi mehrga to'la bu kanizak Mirzo Ulug'bekka qarigan chog'ida hayot inom etgan bir oftob edi. Bu oftobni yana bir ko'rmoq, uning iliq nuriga dilpora yuragini tutib, bir lahzagina orom olmoq nasib bo'lurmi? Yo'qmi? Mirzo Ulug'bek qorong'ida zaif miltiragan shuladan arang ko'zini ochib, salomxona tomon yurdi. Salomxona charog'on edi. Gir aylantirib qo'yilgan baland kursilarda hammasi birday. Movutu zarbof ton ustidan oq shoya rido kiygan, boshlariga simobiy oq salla o'ragan ulamo o'tirardi. Eshikda Mirzo Ulug'bek ko'ringanda ulamolardan ba'zilari shosha-pisha o'rnlaridan turishdi. Lekin to'rda, boshqalardan balandroq kursida tasbih o'girib o'tirganlar, qilich taqqan amirlar Hazrat Xomushning qahrli nigohi ostida qayta joylariga cho'kdilar. Mirzo Ulug'bekning xayolidan Shayxul Islom Burxoniddin qayda? Darus Saltana, Qozi Yul Qizzoti, Xoja Miskin janoblari-chi degan fikr o'tdi. Hazrat uzun, nozik barmoqlari bilan go'yo har bir tolasiga jilo berganday yaltillagan oppoq soqolini silab, "Bandayi ojiz Muhammad Tarag'ay" dedi. On hazratlari so'zini qo'shmay
Dorussultona ulamo va amirlarining bu dargohga yig'ilmog'idan murodi Allohning inoyati bilan Movraunnahrga sultoni Salotin bo'lgan shahzodai valiahdning amri oliylari va ulamolarning fatvolarini Mirzo Ulug'bek kinoyali kulmoqchi bo'ldi, lekin kula olmadi. Yuragini larzaga solgan ichki tug'yon uning irodasidan ustun kelib, yuzi burishib ketdi. Ha, hazratim, fatvo mubohara qilmoq uchun ilmdan ogoh bo'lmoq kerak. Nadomatlar bo'lg'ay kim, bu murofaga aqli zukko ulamolar emas, ilmu ma'rifatdan yiroq johillar yig'ilib tur. Zero kim, o'g'il bilan ota o'rtasiga nifoq solib, farzandni o'z padariga qayrash, gunohi kabir emasmi hazratim? Shifta qubbasimon muhtasham xona yana g'alati guvillab ketdi. Hazar, al-hazar degan xitoblar yangradi. To'rdagi tilla qoplangan ikki tavaqali naqshinkor eshikning bir tavaqasi sekin ochilib, qayta yopildi. Janob xomush ikki yoniga tuflab, "Ey bandayi mutakabbir!" deb xitob qildi. "Bobong Amir Temur arvohini shafe keltirib aytaman," dedi. "Shukrona bildirib istig'for aylagaysan." "Sizchi, siz nechun istig'for aylamaysiz, hazratim?" Mirzo Ulug'bek bir qadam oldinga yurdi. "Siz nechun mozori kalonda takbir tushirib, Tangriga hamdu sano o'qib yotmoq o'rniga saltanat yumushlariga bosh tiqasiz? O'zingiz aytgan shaxti aysh ishqida, taxti sohibidan qudratli bo'lmoq niyatida saltanatda fitna qo'zg'ab, fisq fujur qilasiz. Bas, men sizday johillar bilan mubohasa qilib o'ltirmoqni o'z shanimga nomunosib deb bilaman." Rangi o'chgan, allaqanday ichki bir g'urordan ko'zlari chaqnab ketgan Mirzo Ulug'bek oldini to'sgan ulamolarni yorib o'tib, to'rdagi eshikka tomon yurdi. Dag'-dag' qaltiragan a'lo hazratlarining vajohati shunday qo'rqinchli ediki, eshik oldida turgan ulamolar beixtiyor chekinib, unga yo'l berishdi. Mirzo Ulug'bek ularning yonidan o'tib, chetlariga tilla tasma qoqilgan uymakor eshikni shitob bilan o'ziga tortdi. Eshikning o'ng tavaqasi sharaqlab ochildi-yu, devorga tegib yana yopildi. Mirzo Ulug'bek qayta yulqib ochib, ichkariga kirdi. Shiftdagi oltin qandilga terilgan o'nlarcha shamlar shulasida shahzodaning so'nik yuzi go'yo ganchdan yasalgan niqobday sovuq tuyular, chuqur botgan ko'zlari bejo charaqlar, qo'sh-qo'sh tilla uzuk taqilgan ingichka qoramtir barmoqlari asabiy titrardi. Mirzo Ulug'bek allaqanday yengil tortib, taxt yonidagi oq kursiga borib o'tirdi. Shahzodaning ganch niqobni eslatgan yuzi, qaltiroq qo'llari, ayniqsa bejo javdaragan ko'zlari uning dilida mehrga o'xshash bir tuyg'u uyg'otgan, faqat qandaydir g'urur, Temuriylarga xos bir iftixor gap boshlashga qo'ymas edi. Xonaga allaqanday og'ir, kishini ezuvchi bir jimlik cho'kdi. Shift va devorlardagi ko'zni qamashtirib, jilolangan nafis bezaklar, tilla suvi yuritilgan nozik naqshlar, yerda yal-yal yongan sherozi gilamlar, qubbasimon shiftdagi oltin qandilga terilgan shamlar xiralashganday, xona sal qorong'ilashganday bo'ldi. Yo qalbidagi to'fon xiyol pasayganidan shunday tuyulyaptimi unga? Mirzo Ulug'bek yer ostidan shahzodaga ko'z tashladi. Mirzo Abdullatov, boshida dur qadalgan qunduz telpak, egnida avrasi zarbof qashqir postin, belidagi kumush kamarida qiniga lal va javohir qadalgan qilich, qo'llarini oltin taxtning baland suyanchiqlariga tirab bir nuqtaga tikilib o'tirardi. Vo ajabo, bobosi o'tirgan bu taxt shahzodaga kuch-quvvat ato qildimi? Boshqami? Ish qilib uning chehrasidagi boyagi taraddud yo'qolgan, xuddi bobosiniga o'xshagan, yonoqlari turtib chiqqan qoramtir yuzida, ichiga botgan sal qisiq ko'zlarida odamni cho'chitadigan sovuq bir ifoda paydo bo'lgan edi. U nimas bilandir bobosi Amir Temurni eslatar, u ham bobosiday novcha, qotma, qiyg'ir burun edi. Faqat ko'zlari sal qisiq, alang-jalang ko'zlarida bobosiga yod bo'lgan allaqanday sarosima bor edi. Mirzo Ulug'bek ko'zini undan uzib, shiftga, sham terilgan chambarak tilla qandilga tikdi.
Yo tavba. Bu toju taxtda ne sehr, ne sir asror bor ekan kim, unga o'ltirgan har bir kimsa darhol o'zgaradi. Odamiylikni, umri bebaqo bir faqiru haqir ekanini darhol unutadi. Bu toju taxt, bu saltanat hech bir kimsaga vafo qilmasligini yodidan chiqaradi. Nayinki shahzoda, bu taxt hatto kim Amirul Muslimin atalmish Amir Temurga ham vafo qilmaganini tushunmaydi. Ana, go'yo bobosi Amir Temurday gerdayib o'ltiribdi. Bilmaydi kim? Yo'q. To'xta Muhammad Tarag'ay. Nechun sen shahzodadan ranjiysan? Bu vafosiz toju taxt, insonlar ustidan hokimlik qilmoq lazzati o'zingni ham aqli hushingdan ayirmagan edimi? Shahzodaga yaxshi bo'lsin, yomon bo'lsin, o'z farzanding, o'z pushti kamaringdan bo'lgan zurriyoting emasmi? Ot tepkisini ot ko'taradur. Uni qarg'ab, yomonlik tilagandan yaxshi so'zingni so'zlab, nasihatingni qilganing maqbul emasmi? Ey osibanda. Mirzo Ulug'bek ko'ngli yumshab, shahzodaga yuzlandi. Dilidagi istirob aralash g'ururni bosib, "Shahzodayi juvonbaxt," dedi sekin. "Taxtimning valiyahti sen eding. Alloh taolo faqirni o'z rahmatiga chorlasa, bu taxtga sen o'ldirar eding. Allohning inoyati bilan ko'zim tirigida bu taxt senga nasib bo'libdi. Men bunga roziman." Shahzoda qo'llarini oltin taxtning suyanchiqlariga tirab, sovuq kulimsiradi. "Balli sizga qiblagoh. Va lekin men bu taxtni sizning ixtiyoringiz bilan emas, birlamchi Haq taoloning inoyati, ikkilamchi o'z kuch qudratim ila qo'lga kiritdim." Mirzo Ulug'bek lablarini qattiq qimtib, "Burgut," dedi ichida. "Qora burgut." Uning ko'ngliga yopirilib kelgan mehr izg'irin tekkan shamday so'nib, yuragi yana muzladi. U avvalo shahzodani o'g'lim deb, qolaversa egilgan boshni qilich kesmas deb hamiyatini bukib kelgan edi. Bu qizg'on esa Mirzo Ulug'bek jismini qaqshatgan alamli tug'yonni arang bosib, "Kuch qudratingga inonib," dedi. "Movaraunnahr sarhadiga qadam qo'ymay qiyomat qoyim qilasanmi?" Shahzodaning rangi o'chib, bejo ko'zlari tungi alangaday yaltillab ketdi. "Nechun qadam qo'ymagan men? Movaraunnahr ulusi oyog'im ostidadir. Esingda bo'lg'ay, bu tuproqni oyoq osti qildim degan ne-ne fotihlar, ne-ne jahongirlar o'tgandir. Ularning hoki qayda? Tirik bir banda bilmaydi. Va lekin bu el, bu tuproq abadul abad turajakdir." Mirzo Abdullatovning yupqa lablariga kinoyali tabassum yugurdi. O, rahmatli momosidan o'tgan bu sovuq tabassum. Momosining lablaridan shu yangliq kinoyali kulgu aramas edi. Yo'q, momosi emas, bariga toju taxt aybdor. Toju taxt quturtirgan buni. O, kaltabin farzand, bilmaydir kim, Amir ush-shuaro Umar Xayyom hazratlari aytganday, umri jovud yo'qdir, aslo ustuvor olam aro, ketdi ko'plar, biz keturmiz, topqusin sen ham fano. Ne deb duo qilursiz, vali ne'mat, yaxshilikmu, yomonlikmu? Duom budir, shahzoda. Bu toju taxt hech bir kimsaga vafo qilgan emas. Sen tugul bobong Amir Temurga ham vafo qilgan emasdir. Mirzo Abdullatov o'rnidan turib ketdi. Lekin taxtdan tushkisi kelmay, joyiga qayta o'tirdi. "Suhbatdan muddaoingiz shu bo'lsa, men bunday nasihatlarga muhtoj emasmen," dedi u past, lekin tahdidli ovoz bilan. "Boshqa kalomingiz bo'lsa ayting. Yo'qsa..." "Yo'q, bundan shafqat tilab bo'lmas. Bundan shafqat tilamoq ajdahodan jon tilamoq bilan barobar. Yo'qsa..." "To'xta," dedi Mirzo Ulug'bek uning so'zini bo'lib. "Senga ayta turgan yolg'iz tilagim bor. So'nggi tilagimdir bu. O'z padaringni Movaraunnahr sarhadidan haydamoqni niyat qilib sen. Meni bu maskandan haydagandin qatl qilganing a'lodir. Qatl." Mirzo Ulug'bek tomog'i g'ib bo'g'ilganini sezib, labini tishlaganicha jim qoldi. Mirzo Abdullatov yomon bir narsadan ijirg'anganday yuzlari burishib o'rnidan turib ketdi. U teskari o'girilganicha boshini egib jim qoldi. Uning yelkalari silkinar edi. Shahzoda ko'ziga yosh oldi deb o'ylagan Mirzo Ulug'bek yana ko'ngli yumshab, "O'g'lim," deb chaqirdi. Shahzoda javob bermadi. "Bir qinga ikki qilish sig'maydi deb qo'rqadir. O, do'sti nodon,
Koshkida ko'zim ko'r bo'lsa-da seni ko'rmasam. Ma'zur tutgaysiz, buzrukvor, dedi shahzoda uzoq sukutdan keyin. Men ulamolarning fatvosiga qarshi bora olmasman. Ulamolar yig'ilgan bo'lsa, qani ular orasida Shayxul Islom Burxoniddin, qani Qozi Yulquzor Hoja Miskin hazratlari. Illo fatvoi ulamo muhri xudodir, dedi shahzoda padarining savoliga javob bermay. Muhri xudodir, yodingda bo'lsin. Sohibi tosh so'zi bu ulamoi kiromlar uchun vojibul imtisoldir. Qo'rqma, menga hech narsa kerak emas. Bu toju taxt, saltanat, shon-shuhrat bari o'zingga buyurg'ay. Otangga yolg'iz rasadxonani inom etsang bas. Bir burda non, bir qumg'on sovuq suv bo'lsa yetar. Azmim qolgan umrimni zijikoragonini tugatib, mutola bilan kun kechirmoqdir. Shahzoda keskin burilib qaradi. Sirak mo'ylovining uchlari dikrayib, lablari titradi. Tag'in rasadxona, tag'in zijikoragoni, dedi bo'g'ilib. Mudarris dastorini o'ragan barcha murtadlarni qanotingiz ostiga olib, din peshvolarini oyoq osti qilmishsiz. Bul uchun Haq taoloning qahriga, payg'ambar alayhissalomning qarg'ishiga uchrab, taxtu tojdan, saltanatdan ayrilmishsiz. Ammo istig'for aytmoqni tilamay, tavba tazarru qilmoqni istamay, tag'in rasadxonani o'ylaydirsiz. Shahzoda qiblaga yuzlanib, ko'zlarini yumdi. Ey Parvardigori olam, aning kalomini o'zing eshitding. Gunohi azimga botgan bu osiy bandangni o'zing af etgaysan, Xalloqi olam. Shahzoda boshini afsusla tebratib, lablari pichirlab, yuziga fotiha tortdi. Mirzo Ulug'bek ko'zlarini katta ochganicha qotib qoldi. Eyvoh, u ko'pdan beri shahzodadan qo'rqib yurgani bejiz emas ekan. U shahzodaning mutaassibligidan, Balxda barcha ilm ahlini ta'ziq ostiga olganidan xabardor edi. Lekin uni bunchalik bemehr deb o'ylamagandi. Shahzoda Mirzo Ulug'bek yuragini larzaga solgan qahrni yashirish umidida yerga qaradi. Vallohu a'lam bis-savob. Kim payg'ambar alayhissalomning qarg'ishiga yo'lg'adi, kim yo'q? Buni yolg'iz Tangri taolo biladur. Ha, Parvardigori olam barini biladur. Ul Rabbul olamin hech bir bandasining burnini begunoh qonatmaydir. Va lekin dinul islomga kimki qilich ko'tarmasin, xoh shoh bo'lsin, xoh gado, ani jazosiz qoldirmaydir. Kofiru dahriylar makoni rasadxonaga o't qo'yaman. O't. Shahzoda quruqshagan lablarini galadi. Peshonasini, yuzini qoplagan jimir-jimir terlarni sidirib tashlab, ko'zlarini yumib, yana alla nimalarni pichirlay boshladi. Mirzo Ulug'bek a'zoi badanini chulg'ab olgan sovuq vahimadan tirnoqlarigacha muzlab, garang bo'lib turar, xayolida esa yana o'sha notinch va isyonkor o'ylar quyunday charx urar edi. Vo darig', Mavaronnahr taxtida bu mutassib o'ltirsa, saltanatning holi ne kechadi? Ilm ahlining boshiga ne andoh, ne kulfatlar tushadi. Ulardan burun ko'zi qonga to'lgan bu nobakorning o'z taqdiri ne bo'ladi? Aql idrok o'rniga qilich birla ish tutgan qaysi mustabid hokimning taqdiri yaxshi bo'lib turku, bul nodonning taqdiri yaxshi bo'lsin. Bu kun ilm ahliga qayrab solgan mutassib johillar erta bir kun uning o'zini choqqa itarmasmi? Mirzo Ulug'bekning xayoliga kelgan bu fikr qalbida lovullab yongan olovga suv sepganday ta'sir etdi-yu, shahzoda dedi, yana o'zini bosib. Fozil Fuzalo qorong'ida adashib yurgan bashariyatning yo'lidagi yorug' mash'aldir. Mash'alni o'chirmoqni tilagan shoh o'zi zulmat qo'ynida yo'l topolmay qoladir. Men senga jonim achiganidan, sening taqdiringni o'ylagan qiblagohing bo'lganimdan buni aytmoqni lozim ko'raman. Shahzoda toqatsizlanib qo'l siltadi. Balli sizday padarga. Sizning yaxshiligingizni bilurmiz. Tarnob jangida jonbozlik ko'rsatgan kim? Men. Ammo Muzaffar yorlig'i kimning nomiga bitildi? Suyukli farzandingiz Abdulaziz. Abdulaziz o'z jigargo'shingdir. Qulluq. Ixtiyoriddin qalasidagi bobom Amir Temurdan qolgan tillalarimni tortib olgan kim? Yana siz. Vali Ne'mat padarim. Ne chora? Mute farzand indamay bosh egdik, va lekin bas.
Sohib qaro Amir Temur oltinlarini qayg'a yashirdingiz? Soyaboni marhamat. Mirzo Ulug'bek seskanib ketdi. Qaysi tillalarni aytasen? Shahzoda asabiy kuldi. Qaysi tillalar? Vali Ne'mat padari buzrukvorim hech narsani bilmaydir. Men bobom Amir Temur Qohirayu Damashqdan, Bag'dodu Hinddan olib kelgan javohirlarni, oltin zeb zinatlarni aytaman. Qayda bu boylik? Shahzoda ko'zlari telbalarcha yonib, Mirzo Ulug'bekka yaqinlasha boshladi. Mirzo Ulug'bek dahshat ichida orqaga chekindi. Chekinarkan oyog'i kursiga tegib, kursi gumburlab ag'darilib tushdi-yu, u birdan hushyor tortib to'xtadi. Shahzoda ham to'xtadi. Xo'sh, so'zlang. Kimga inom etdingiz? Farzandi arjumandingizgami yo dini islomiyadan yuz o'g'irgan murtad allomalaringizgami? Alaqushchi qayda? Yo Rabbi, bu nobakor bilmagan sir sanoat yo'q. Uning xufiyalari kirmagan teshik qolmabdi. Qaydan bilay, Alaqushchi qayda yuribdi? Yo'q, endi hech bir so'zingizga inonmas men. Lashkar yig'ib menga qarshi otlanmoqdan oldin Alaqushchini saroyga nechun chaqirdingiz? Nilar berdingiz unga?